Hududi kengayib borayotgan hokim Toshkent shahar hokimligi Davlat raqobat qo'mitasi binosini ham oldi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. 18-iyuldan Toshkent shahri markazidagi Islom Karimov ko'chasida joylashgan 17 qavatli binodagi tashkilotlarni ko'chirish va binoni bo'shatish jarayoni boshlandi. O'tgan oy ayni ko'chada yangi qurilgan 3 qavatli binoga ko'chishni boshlagan Toshkent shahar hokimligi boshqaruvi yangi ofisga to'liq o'rinlashmay turib, Davlat Raqobat qo'mitasi uchun qurilgan 17 qavatli qo'shni bino ham hokimlik tasarrufiga o'tmoqda. Toshkentdagi eng baland imoratlardan biri bo'lgan bu binoda ozodlikka aytishlaricha Davlat Raqobat qo'mitasidan tashqari Sanoat qurilish banki mintaqaviy filiali, siyosiy tadqiqotlar markazi kabi boshqa tashkilotlar ham joylashgan. Islom Karimov ko'chasidagi Davlat raqobat qo'mitasi binosida ishlab kelayotgan qo'mita, bank va markaz xodimlaridan ayrimlari ozodlikka huquqiy normativ hujjat bo'lmagan holda o'zlarini ko'chishga majburlashayotganini bildirdi. Hech kimning qo'lida biror hujjat yo'q, qayerga nima uchun ko'chishimiz kerakligi haqida yozma qaror yoki tushuntirish ham yo'q. O'tgan oy bu binoni shahar hokimi oladi, shunga ko'chishga tayyor bo'lib turinglar deyishdi. Kechadan mana ko'chiruvchilar kelib pastki qavatlarni bo'shatishni boshlashdi dedi. 19-iyul kuni ozodlikka gapirgan 17 qavatli binodagi tashkilotlardan biri xodimasi. Aytilishicha Toshkent shahar hokimligi uchun bo'shatib berish so'ralgan bu binoda jami 560 ta odam ishlaydi. Ularning 125 nafari xususiylashtirilgan korxonalariga ko'maklashish va raqobatni rivojlantirish davlat qo'mitasi xodimlari bo'lsa, qolgani qo'mita tizimidagi tashkilotlar va boshqa xususiy xo'jalik yurituvchi subyektlar ishchi xizmatchilaridir. Bu yerda joylashgan tashkilotlar soliq to'laydi, har yili turli jarimalar undiradi, davlat mulkini sotib, davlat byudjetiga katta miqdorda tushum tushiradi. Hokimiyat bir varakayga bank, turli markazlar, vazirlik maqomiga tenglashtirilgan qo'mita va bir qator tadbirkorlik subyektlarini chiqarib yubormoqda. Bu tashkilotlar qayoqqa boradi? Joy topish, ko'chish, ko'chib borilgan joyda hamma narsani boshqatdan tashkil etish bularning hammasi mablag', vaqt talab qiladi-ku. Bu reja shuncha odamni sargardon qilish va soliq to'lovchining shuncha pulini sovurishga arziydimi dedi Davlat qo'mitasining shaxsi ochiqlanishini istamagan mulozimlar. Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmatining ta'kidlashicha, shahar markazidagi eng katta va baland binolardan birini olish shahar hokimligining har xil hududda joylashgan idoralarni bir joyga to'plash ehtiyojidan kelib chiqqan. Issiq suv, sovuq suv, Toshkent turizm, xalq qabulxonasi, bularning hammasi har qayerda edi. Endi shular bitta joyda jamlanadi. Bu yerga hali kadastr keladi, arxitektura boshqarmasi keladi. Odamlarga ham, xodimlarimizga ham yaxshi bo'ladi. Hamma papka ko'tarib har tarafga yugurib yurmaydi. Bitta joyda hamma ishini bitirib ketadi. Maqsad shu, dedi Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmati rasmiysi.